Andijonda bir suluv bor, hayolimni E, yo'q. olib ketgan dildagi iston. Kim YouTube'man yo'q. Oh, alaykum assalom. O'zingizni qo'shig'ingizdan bo'lsa ham, o'zingizni qo'shig'ingizdan, брат. O'zingizni qo'shig'ingizdan. Oldida, брат. Pochinkiga tashlang, брат. Pochinkiga. Chinkida bog' bormi, odam ko'p edi. Garajga shunday tushamiz, mashinani shunday olamiz. Garajda odam bor ekan. Voy. Kelyapti. To'xta. Onangni bolasi, sen bari topaman men seni. Mana ekan ular. Yo'ldan qochaman qilyapti. Yo'qmi? Ko'p ekan. Och. Pozitsiya qilamiz, jigarlar. Ikkita mehmonim bor, kutib olaman, yengil, yakta yakta. Qavri ham bor ekan.